Sharq tarnalari 12-chi xalqaro musiqa festivalining ochilish marosimiga tayyorgarlik ayni qizg'in pallaga kirgan. Bu yilgi festival oldingilariga nisbatan farqli jihati shundaki, bu yili ochilish marosimida ushbu maydonda, Registon maydonida faqatgina yoshlar qatnashadi. Shu yilning 26-30 avgust kunlari bo'lib o'tadigan festival ochilish marosimida 800 ga yaqin yoshlar qatnashadi. Ulardan 300 ga yaqini Toshkent shahri, 150 nafari esa respublikamizning turli viloyatlaridan kelgan. Samarqanddan esa 360 nafar o'g'il-qizlar turli sahna ko'rinishlarida chiqish qilishadi. Iyunning boshida eng iqtidorli konservatoriya talabalari xalqaro ko'rik-tanlovlarda g'olib bo'lgan san'at va madaniyat instituti talabalari, xoreografiya oliy maktabi talabalari Turkiston san'at saroyida yig'ilib, saralashdan o'tkazilganda 100 ga yaqin musiqiy jamoa va 100 dan ortiq raqqosalar jamoasi shakllantirildi va dastlab tayyorgarlik mahsulotlari Toshkent shahrida Turkiston san'at saroyida 10 iyun kuni boshlandi. Dastur shakllangandan keyin katta jamoamiz, respublika ijodiy jamoasi 20 iyul kuni Registon maydoniga yetib kelib turib, hozirgi kunda tayyorgarlik mashg'ulotlari har kuni 2 marta Registon maydonida o'tkazilmoqda. Farmonova Nafisaxonning tug'ilgan kuni. Mingga yaqin ijodiy jamoa 20 kun ichida bitta oilaga aylandi. Deyarli har kuni tayyorgarlikdan so'ng tug'ilgan kunini nishonlayotgan ishtirokchini tabriklash an'anaga aylandi. Bu gal xonanda Nafisa Farmonova hamda sozanda Islomjon Yodgorovning tug'ilgan kuni bilan tabriklash uchun katta jamoa yig'ildi. Buni qarangki, Nafisa har ikki yilda bir marotaba Registon maydonida ijodiy jamoa bilan tug'ilgan kunini nishonlar ekan. Katta jamoa bag'rida tug'ilgan kunni nishonlashni o'zi bir baxtda, juda ham bir go'zal. Men uni hozir sizlarga so'z bilan ifoda qilib bera olmayman. Ayrim xodimlarimiz, biz bilan kelgan qizlarimiz, yigitlarimiz hazil tariqasida biz ham balki tug'ilgan kunimizni avgust oyida ko'chirib olsakmikin deb ham hazil qilishadi-da. Chunki hammaga ham nasib qilmaydi. Endi bu ham bir Alloh tomonidan berilgan baxt bo'lsa kerak, omad bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bir go'zal bir sovg'a bu. Bu yili nufuzli festival doirasida o'tkaziladigan xalqaro tanlovda 80 ga yaqin davlatlardan 320 nafar ishtirokchilar qatnashish istagini bildirgan. Bundan tashqari xorij mamlakatlaridan 60 ga yaqin faxriy mehmonlar, 52 nafar xorijiy ommaviy axborot vositalari vakillari kelishi kutilmoqda. Festival doirasida o'tkaziladigan xalqaro tanlovda 33 ta davlatdan 29 ta jamoa jamoalarda ichida 147 ta yakkaxon xonanda, sozandalar qatnashadi. Xalqaro ko'rik-tanlov yangi tasdiqlangan nizom bo'yicha ikkita yo'nalishda bo'ladi. An'anaviy xalq musiqasi, qo'shig'i, raqsi va ikkinchi yo'nalish an'anaviy xalq musiqasi, qo'shig'i, raqsi zamonaviy talqinda. Birinchi marta festivalimizda ishtirok etadigan umuman O'zbekistonda musiqiy katta anjumanda qatnashadigan davlatlardan bu Argentina, Myanma va Fiji orollari.